Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizni narinj, apelsinning bir nordon navi bilan so'zimizni darsimizni yakunlagan edik. O'tgan yili edi, so'nggi sanasi bugun 8-chi Yanvar 2021 yil ortada mana shunday cho'zilış bo'ldi. Bizning shamollashimiz tufayli to'liq hali tuzalmagan bo'lsak-da darsni davom ettirishni qasd qildik, niyat qildik. Allohdan madad so'ragan holda boshlaymiz. Bugungi darsimizni nar, olov, rus tilida ogonь. Ushbu olov haqida muallif Qur'oni Karimda 9-chi sura Tavba surasi 81-chi oyatini keltiradilar. Alloh taolo olovni ta'rif berib shunday deydi: Issiqda qo'zg'almanglar dedilar. Jahannamning otashi issiqroq, agar tushunsalar deb ayt. Deb keltirilgan. Ya'ni bu yerda bilamizki, munofiqlar mana shu dushmanga qarshi jang qilishda issiq ob-havoda hech kim qo'zg'almasin, qo'zg'almanglar, ya'ni bu issiqda qo'zg'alish juda zarar degan ma'noda ular qarshi chiqishadi. Mana shu yerda Alloh taolo Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz Rasul akramga jahannamning otashi issiqroq, agar tushunsalar deb ayt dedi. Ya'ni jahannamning otashi o'ta issiq ekanligini bilmoqdamiz. Bu dunyodagi biz o'ylagan, biz ko'rgan issiqliklar jahannamning issig'i oldida hech narsa emas ekan. Demak, Alloh taoloning buyrug'i va dushmanga qarshi jang qilishda qiyinchiliklar bo'ladi va bunga mu'min musulmonlar sabr qilishi. Agar bu issiqqa sabr qilmasdan, aksincha odamlarni bundan qaytaraydigan bo'lsa, bu munofiqlik hisoblanadi va bularga mana shu qilmishlari uchun jahannamda bundan-da issiqroq azoblar borligini bildiradi. Shunday bir endi biz tafsirchi bo'lmasak-da, shunday bir mulohazalarimizni keltirishni lozim topdik. Muallif davom etadi: Issiq va quruq bo'lgan olov o'zining mana shu darajasi jihatidan 4-chi darajadadir. Issiqligi o'ta yuqori va quruqligi juda yuqori bo'lgan, demak, olov bizda ko'plab surunkali kasalliklarni davolashda yordam beradi. Zero ularni davolashda kuydirish qo'llaniladi deyilgan. Bu haqida inshaalloh yana so'z yuritamiz deb shu yerda shu bilan yakunlagandir muallif. Inshaalloh davomida yana keyingi darslarda bu haqda so'z ochilar. Hozir esa bunga nima qo'shimcha qilishimiz mumkin yoki izoh berishimiz mumkin? Kuydirish, kuydirib davolash. Boshqa bir hadislarda eslatib o'tgandik, oldingi darslarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hijomani, asalni shifoligini aytgan bo'lsalarda, ammo kuydirib davolashdan o'zlarini xush ko'rmasligini aytganlar bir hadisda. Lekin shunga qaramasdan o'zlari hayotda bir necha bor, bir necha sahobalarda kuydirib davolaganlar. Kuydirish orqali jarohatni, qon ketayotgan joyni to'xtatish va bu narsani mana hozirgi amaliyotda jarrohlik sohamizda elektrotermokoagulyator orqali qon ketishlarni to'xtatamiz. Bu joyda, demak, foydali. Albatta, buning o'zining afzal tomonlari bor ekan. Qizdirish orqali biz tanamizni sovushidan qizdiramiz, kasalliklarni ketkizamiz. Garchi bu yerda olov haqida ketmoqda,
Biz issiq mahsulotlarni bu yerda hayolimizga keltirgan bo'lishimiz mumkin. Issiq tabiat vositalari, issiq suv, issiq balchiq va boshqa narsalar. Lekin bu yerda ayni olov. Olovning ham o'ziga yarasha, demak, tafti issiqligi insonga quvvat, ayniqsa quvvati yo'q, pasayib ketgan, sovuqligi oshib ketgan kishilarga foydali. Olov, lekin yana shu narsa hozir xayolga keldi. Yosh bolalar olov bilan kechqurun ko'p yaqin kelmasin, tunda peshob qilib qo'yadi degan gaplarni esladim. Demak, buni ham bunaqa ta'sirlari ham bor. Olovni yonib turgan olovga nazar solish ham qandaydir insonga bir quvonch beradi. Ayniqsa bir sovuq joyda, bir joyda olov yoqib o'tirishning o'ziga yarasha foydalari bor. Bu haqda yana ma'lumot topib qo'yishga harakat qilamiz. Muhimi bildikki, bu yerda mana shu surunkali kasalliklarda, ba'zi kasalliklarda shu kuydirib davolash, har xil chiqqan, misol uchun o'sma shaklidagi, suvgal shaklidagi bo'lsin, ehtiyot bo'lib, ildizi bilan kuydirib olish, bu hozirgi zamonaviy tibbiyotda ham bor. Ortiqcha, demak, o'sma shaklidagi turli xil hosilalarni olib tashlashda foydalaniladi. Kesishda, kuydirishda, qon tomirini yopishda ham foydalanadi dedik. Keyingi mahsulotga o'tamiz. Bu nargiz guli. Narsis deb rus tilida aytiladi. Narjis deb arabiyda kelgan. Ushbu nargiz guli issiq va quruqdir mizoji. Uni hidlash, nafas chuqur ovolish undan miyadagi tiqilmalarni tozalaydi. Shuningdek, tutqanoqni davolashda foyda keltiradi. Uni ildizi qusishni, qayt qilishni chaqiradi. Bir ishonchliligi tasdiqlanmagan hadisga ko'ra, sizlar ushbu nargiz gulining piyozchasini olingizlar. Zero uning urug'i turli, demak, ruhiy kasalliklarda, moxov pes kasalliklarida, terida oq dog'lar paydo bo'lishida, demak, foydali. Bu kasalliklar aslida insonning yuragida joylashgan bo'ladi. Va uni nargiz gulining piyozchasidan boshqa hech narsa davolay olmaydi deyilgan ekan. Endi bu hadisni isbotlanmagan, tasdiqlanmagan deb muallifni o'zi keltirmoqda. Unga ko'ra, yurakda joylashadi ushbu turli ruhiy kasalliklar. Moxov teridagi oq dog'lar yurakda joylashar ekan va uni mana shu nargiz gulining piyozchasigina davolay oladi deyilgan. Muallif buni keltirganlar, amaliy buni isbotini, biror ma'lumotini keltirmaganlar. Biz ham to'g'risini aytganda bu haqda ma'lumotga ega emasmiz. Kasalliklar haqiqatdan og'ir kasalliklar. Uni endi qalb, yurak bilan bog'liqligi deyilganda, balki bu yerda aynan insonning asab holati, turli ehtirosga berilishi, ya'ni ko'pgina kasalliklar asosida asab yotadi deyiladi. На нервной почве дейді рус тілі де, инсан көп асабилашкенде түрлі хыл тері кәсәлікләрі һәм рухи кәсәлікләрі һәм кеп чығады дейілген. Енді асабилік есе қалбдан башланады дейіш мүмкін. Инсанның қалбы хатыржан болмаса, мәне шу халат кеп чығады дейіш мүмкін. Демек, бұл гүл мәне шындай миядагы тықылмаларын тазалап, инсанның айтайлық яхшы кайфият берсе, бұл кәсәлікні давалашта ярдан беріші мүмкіндірі, бәлкі бір сәбәп сифаты да. Ammo bu haqda ma'lumotlarni tekshirib ko'rish kerak bo'ladi. Amaliyotlarni kimdadir shu amaliy foyda berganmi yo'qmi, buni izlanib ko'rish kerak bo'ladi. Keyingi mahsulot bu yalpiz, pidanayan deyiladi. Miyata deb rus tilida aytiladi. Na'no deb arabiyda. Yalpiz issiq va quruqdir. U mana shunday kichkina tuvak
o'simliklari ichida eng nozigi, eng kichkinasi desak bo'ladi. U oshqozonni mustahkamlaydi. Hiqichoqni to'xtatadi. Jinsiy aloqani qo'shilishni demak yaxshilaydi, yordam beradi. Agar uni sutga qo'shilsa, uning demak buzilishini oldini oladi. Sutni qaynatganimizda ba'zida u birdaniga uyib buzilib qoladi. Mana shu uyilib qolishini oldini olish uchun unga yalpiz tashlab qo'yilsa yaxshi ekan. Shu bilan birga bildikki, bu ba'zi o'sha jinsiy qo'shilishda qiynalayotganlar uchun ularga yordam beradi va mana insonda hiqichoq tutib qolsa, o'shani to'xtatishda yalpizdan foydalansa bo'lar ekan, oshqozonni mustahkamlaydi. Biz bilamiz, o'zimizda an'anaviy taomlarda keskin osh bor, ularga va boshqa taomlarga yalpiz qo'shiladi. Juda ajoyib ishtahani ochuvchi, xushta'm beruvchi mahsulot hisoblanadi. Mizoji uning issiq va quruq ekan. Demak, sovuq mizojdagi insonlarning sovuqligini yoki o'sha insonlarning tabiati mizoji sovib ketganlarni qizdirish uchun yalpizdan, ushbu pidanadan foydalansa bo'lar ekan. Keyingi mahsulot bu suv sovsani. Vagina lilia deb rus tilida kelgan, arabiyda nufar. Endi bu o'zbek tilida shu suv sovsani bo'lsa kerak deb taxmin qilmoqdaman. Liliya suvda o'saydigan demak o'simlik. Ushbu suv sovsani mizoji sovuq va ho'l. U uyqu keltiradi. Bosh og'riqlarni yengillashtiradi. Uning haddan ziyod xushbo'yligi miyani birozgina dangasa qiladi. Urug'ni esa quyuqlashtiradi. Jinsiy mayilni pasaytiradi. Ushbu gul savsanidan tayyorlangan damlama yo'talni yengillashtiradi, yengillashishiga olib keladi va uni demak jelch, ya'ni safroga aylanishini oldini oladi. Demak, safro hosil bo'lishini oldini oladi. Demak, safrosi ko'payganlarga tavsiya qilsa bo'lar. Balg'amni ko'chirish uchun tavsiya qilsa bo'ladi. Va uning boshqa haddan ziyod iste'mol qilinganda bo'ladigan ta'sirlarini ham bilib oldik. Uyqusi qochganlarga demak, uyqu keltiruvchi vosita sifatida tavsiya qilsa bo'ladi. Bosh og'riganda tavsiya qilsa bo'ladi degan demak xulosalarni chiqarishimiz mumkin. Keyingi mahsulot bu namam, arabiyda namam kelgan, rus tilida diki timyan. Bu o'zbek tilida yovvoyi tog' jambil bo'lsa kerak. Ushbu yovvoyi tog' jambilning issiq va quruq mizojli ekanligi, u duduqlanishda yordam beradi deb kelgan. Ko'p taom yeyishdan kelib chiqqan duduqlanishda yordam beradi deb izoh ham keltirilgan. Mana tojambil deb tarjima qilgan bo'lsak, bu bir bodiyonning bir turlari, timyan deganda odatda shu rus tilida kelgan namam yovvoyi demak tojambil deb taxmin qilmoqdamiz va uning issiq va quruq mizojli ekanligini bildik va ko'p taomdan kelib chiqqan duduqlanishda foyda berishini bildik. Keyingi mahsulot bu chumoli. Naml, muraviy. Muallif yana bu yerda odatdagidek chumolilar haqidagi Naml surasi 27-chi sura Qur'oni Karimdagi o'sha suraning 18-chi oyatini keltiradi. Alloh taolo shu chumolilar haqida shunday deydi. Toki ular chumolilar vodiysiga kelganlarida bir chumoli: "Ey chumolilar, maskanlaringga kiringlar.
Sulaymon va uning askarlari sizlarni bilmasdan ezib yubormasinlar dedi deb keltiriladi. Bu oyat ko'pchilikka ma'lum, mashhur, aynan shu Naml surasining nomiga sabab bo'lgan ushbu chumolilar o'sha vodiyda ularga mana shu ularning xavfsizligiga muvakkal bo'lgan, balki shunga javobgar bo'lgan bir boshliq chumoli qolganlarga aytadiki, o'sha uzoqdan Sulaymon alayhisalom o'zining lashkarlari bilan askarlari, o'sha jin insdan iborat va qushlardan iborat bo'lgan askarlari bilan kelmoqda, bilmasdan sizlarni bosib qo'ymasin, uylaringa kiringlar deb ogohlantiradi. Ajoyib bu yerda mana shu chumollarning jamoasining shunday bir sirli ravishda ajoyib yashashlari hozirda o'rganilmoqda. Ko'plab ularning nima deydi, asalari kabi yashashlari ajoyib mo'jizalarga to'la ekanligi mana hozirgi ilm fan bilan tasdiqlanmoqda. Va bu yerda yana bir xususiyati, bularning Sulaymon alayhisalomning kelishidan ogohlantirishi. Sulaymon alayhisalom ham buni eshitib ajablanadi, avvalida Allohga shukrlar aytadi va chumoli bilan suhbat haqida ham rivoyatlar kelgan. Muhimi bu yerda yana bir ilmiy kashfiyot, ularni o'sha ezib yubormasinlar degani ham shu narsa esga keldiki, ularni go'yoki shisha singanday sindirib yubormasin degan ma'noda qo'llanilgan arabiy so'zni keyinchalik olimlar, hozirgi ilm fan biologlarning o'sha chumollarni o'rganib, uning tanasidagi ustidagi qobig'i shunday ezilishi emas, balki uni ezib sinish ma'nosida ro'y berishi haqida ilmiy mulohazalarni aytishgan va bu Qur'oni Karimning yana bir mo'jizaviy keltirgan ma'lumotlari haqqini yana tasdiqlagan. Demak, davom etamiz. Imom Suyuti rahimahulloh mana shu yerda davom etmoqdalar. Agar chumolilarni essa va ularni ko'z ustiga qo'yilsa, ular sochning o'sishini cheklaydi. Agar uni biron bir oq dog' bo'lgan mana vitiligo kasalligiga qo'yilsa chumollarni, ushbu kasallik ketadi deganlar. Mana demak, mana shunday ma'lumotlar keltirilgan. Chumolilarni umuman tabobatda qo'llash halolmi degan savol ham tug'ilishi mumkin. Bu yerda mana tibbi nabaviyda kelgan ekan va Imom Suyuti bularni sochlarini, misol uchun ko'z ustiga qo'yilganda o'sha yerdan chiqayotgan ortiqcha balki sochlarini o'sishini kamaytirar, cheklar. Shu bilan birga teridagi oq dog'larni ketkizishda foydalanish haqida yozilgan. Agar bu narsa harom bo'lganda bunday qilinmasdi. Haromlik nima jihatidan? Kimdir aytadi, bu beozor chumollarni o'ldirishdan qaytarilganmiz-ku deydi. Mana asallari haqida ham shu mulohaza chiqqan edi, bel og'riq va ba'zi kasalliklarda chaqtirish borasida. Bilamizki, asallari chaqqandan keyin u nishini yo'qotgandan keyin nobud bo'ladi. Ya'ni biz ularni nobud bo'lishiga sababchi bo'lmaymizmi degan mulohazalar chiqqan edi. Bularga shunday javob berish mumkinki, mana shunday bir mulohazamki, insonning joni aziz dedik. Shariat bir tarafdan mana shu hayvonlarga azor berishdan qaytarsa-da, shifo uchun, ayniqsa og'ir dardlardan qutulish uchun Alloh taolo bizga bu jonzotlarni xizmatga qo'ygan va biz ulardan foydalanishimiz mumkin. Shuning uchun albatta bu yerda misol uchun mol qo'ylarni so'yayotganda bismillah deb Alloh ismi bilan aytamiz. Bu hayvonlarni ham o'ldirishdan qaytaruvchi kishilar ham bor. Ya'ni buni bu insonning bir qattiq nima deydi, rahimsizligini ko'rsatadi deganlar ham bor, lekin aksincha islom ularni go'zal ravishda rahimli holatda so'yishga chaqiradi, ortiqcha ularni azoblashdan qaytaradi. Bu yerda bir mo'tadillik bor. Inson o'zining foydasi uchun albatta bu narsani qiladi, lekin bir vaqtni o'zida bu tabiat qonuni hayvonlarni o'rtasida ham bu narsa bor. Bu Alloh yaratgan tabiatdagi qonunlardan.
Shuning uchun bu chumollarni behuda o'ldirishdan qaytarsa-da islom, lekin mana shunday kasalliklarda ulardan foydalanishni man etmaydi. Albatta bu yerda chumollar o'lishi mumkin. Ba'zi qabilalarda chumolining o'sha orqa o'rkachdagi dumba sohasidagi ichidagi chumoli kislotasi bor. Undan foydalanib ba'zi qabilalar o'zini chaqtirishi, o'shani kislotani olib turli xil demak Afrika mintaqalarida turli vositalarda foydalanishadi. Ko'p narsada xo'jalikda ham foydalanishadi. Biz esa bu yerda mana shunaqa og'ir kasalliklarda ishlatish haqida so'z yuritmoqdamiz. Va bu joiz hisoblanadi deb bilaman. Va chumollarning agar hozirgi zamonaviy nuqtai nazardan qarasak, yana boshqa foydalari kelib chiqadi. Albatta bularni ko'paytiramiz, kerakli o'rinda o'shunday foydalanish qolgan, demak, hayvonot va o'simlik dunyosidan foydalangan kabidir. Mana endi keyingi mahsulotimiz bu hudhud, udod. Rus tilida popshak, o'zbek tilida popshak deydi yoki bizni shevada sassiq popshakan deydi. Mana shu sassiq popshak haqida kelgan ekan. Bu yerda yangi harf boshlandi. Mana ha harfidan boshlandi. Demak, hudhud, hudhud haqida Kitabul Hawas degan kitobning mundarijalarida shunday yozilganki deydi muallif. Ushbu qushning o'ziga xos xususiyatlari shundan iboratki, uni agar unutuvchan insonga bog'lab qo'yilsa, u unutgan narsasini tezda yodiga keltiradi degan. Ajoyib. Agar inson uni ushbu qushni o'zi bilan olib yursa, albatta dushmanlarini ustidan g'olib bo'ladi. Agar kimdir sehrlangan bo'lsa, biror bir sehrgarning demak qilingan badduosi yoki bir shunaqa bir issiq sovuq qilganlariga tushsa, ushbu qushni hidlab ko'rsa va u mana shu demak duoibatdan qutuladi. Sehrdan qutuladi deyilgan. Ushbu qushning mana shu popshak yoki sassiq popshakning go'shtidan tayyorlangan taom insonlar uchun foydali. Biroq men o'ylaymanki, dedi muallif Imom Suyuti rahimahulloh, bu gaplarning aksariyati haqiqatga to'g'ri kelmaydi, dedi. Mana qarang, mana shu kelgan gaplarni kitoblardan keltirsalarda o'zlarining fikr mulohazalari bilan haqiqatga ko'pam to'g'ri kelmaydi deganlar. Qaysi bir jihatdan amaliyotda bu narsa ko'rilgandir. Lekin mana shunaqa turli xil nima deydi, bid'atlarga yoki mana shunaqa irimlarga sho'ng'ib ketmasligi uchun va bu narsani balki e'tiqodga zarar yetishi mumkinligini o'ylagandir. Bizda mana eshak emidan qutulish uchun qo'lini orqaga qilib yem eshakka berganda eshak emi kasalligidan o'tkir allergik demak reaksiyadan qutulish mumkin deganda bu ham bir amaliyot. Lekin o'sha e'tiqodni to'g'ri qilgan holda buni irim deb olmasdan balki tabobatda bir uning bir sabablari keltirilsa foyda berganda bu yerda ham balki mana shu narsalar foyda berishi mumkindir. Hudhudni bilamiz Sulaymon alayhisalomning rivoyatlaridan juda aqlli, zakovatli ekanligidan. Va bu balki shuni eslagan insondagi o'sha esdan chiqqan narsasi balki yodiga kelar va boshqa sehrga qanaqadir aloqasi bo'lgan boshqa mahsulotlar ham bor. Shu qatorda balki bu qushning ham o'ziga yarasha aloqasi bordir. Lekin muallif mana bunga bu qushga demak nisbat berilgan ko'pgina narsalari haqiqatga to'g'ri emas deyapti. Ko'pginasi. Demak, balki ba'zi qismi haqiqatga to'g'ri kelar ham degan xulosa chiqarishimiz mumkin. Va bu yerda muallif yana o'sha suradan 27-sura Naml surasi 20-oyatini keltiradilar. Mana shu davomida oldingi chumoli oyatlarining davomida kelgan oyat. Shunda va qushlarni tekshirdida nega hudhudni ko'rmayotirman
yoki g'oyiblardan bo'ldimi dedi deb keltirilgan oyat. Eslasak bu ham mashhur Sulaymon alayhisalom bilan va Hudhud qush bilan bog'liq bo'lgan, demak, Qur'ondagi kelgan qissa. Ushbu voqeada bilamizki Hudhud yo'q bo'lib qoladi. U o'sha Bilqisning malikasi malikaning manzilini topgan bo'ladi. O'sha joylarga, uzoqlarga ketib qolgan bo'ladi. O'sha quyoshga sig'inuvchilarning ma'lumotini yig'ib kelayotgan bo'ladi. Sulaymon alayhisalom juda odob bilan shu yerda men uni nega ko'rmayotirman? Ya'ni bu shu qushlarning naqasiga kelganda hamma hayvonlarni ertalabda hamma jonzotlarni tekshirib chiqar ekanlar Sulaymon alayhisalom va bunda qushlarga kelganda orasida Hududni ko'rmayapman yoki u menga ko'rinmay turibdimi? Yo nega g'oyib bo'ldi? Deb chiroyli odob bilan aytadi. Shu bilan birga qattiq qo'lligini bildirib, agar o'zini, demak, ochiq-oydin bir hujjat keltirmasa, nega yo'qligi borasida aks holda men uni shiddatli azoblayman, so'yib yuboraman degan gapni aytadi va bunda hayvonlar, qolgan hayvonlar ham, demak, jonzotlar umuman Sulaymon alayhisalomning shu boshliqligidan, mana shu narsani talab qilishdan, Hudhudni izlayotgandan boxabar bo'lishadi. Va bu ham bir o'sha tartib intizom uchun kerak bo'lgan bir ibratni o'rganamiz. Boshliqlar uchun, podshohlar uchun. Shu bilan birga, demak, Hudhudning o'sha keltirgan ma'lumotini qabul qiladi. Shu bilan birga bilamizki, o'sha Hudhudning o'ziga topshiradi. Topshirib, ya'ni shu ma'lumotni yaxshilab bilib kelgin va xat ham jo'natadi. Bu voqea nima bilan tugashi hammamizga ma'lum. Ya'ni shirkdan chiqarib Allohning vahdoniyatiga, tavhidga chaqirib Bilqisning muslima bo'lishi bilan yakunlanadi. Mana shu ma'lumotlar keltirilgan ekan. Hudhudning juda zakovatli qush bo'lishini, juda aqlli bo'lishini, shu bilan birga mana hayvonlar ham mana shunday xususiyatga ega ekan. Biz bundan ko'p ibratlar olishimiz kerak. Shu bilan yakunlaymiz. Bugungi darsimizni yarim soatga ham qarab borib qopti. Qisqaroq qilmoqchi edik. İnşallah keyingi darsda yana ham qisqaroq qilishga harakat qilamiz. Bu yerdan bir mana bir qancha oyatlarni ko'rdik. Bu oyatlar bizga albatta buning ustida tafakkur qilishga, o'qib bundan ibratlanishga taqozo qiladi. O'ylaymanki, biz albatta mana shu Qur'oni Karimni har bir keltirilgan buyruqlari, nahiylari, qaytariqlarini yaxshi o'zlashtirsak, Rasulullah sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga amal qilsak, ikki dunyoda ham saodat egalaridan bo'lamiz. Saodatga erishamiz inshaalloh. Alloh taolo mana shu ikki dunyo saodat bandlaridan bizlarni aylasin. Barchamizni ofiyatda bo'lishligimizni nasib aylasin. Ilmimizni ziyoda bo'lib, boshqalarga ham nafi ko'p tegadigan bandalardan qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.